Bir manzilda yurtdoshlarimiz ozodlik bilan qovushganidan xursand bo'lsak, bir manzilda buning aksi dilni xira qiladi. Vaholanki, kayfi safo, taralla yallosi qimmatga tushgan qismat hamisha ko'pchilikka saboq bo'lgan va shunday bo'lishi ham kerak. Sababi avvaliga kim bilandir aysh ishratga berilib, oshiqlik rolini qoyilmaqom bajarganlar vaqt o'tib obrazini moddiy maqsad bilan almashadi. Eng yomoni bu orqali bir nechta oila parokandalikka uchrashi, hatto jamiyatga xavf tug'dirishi ham mumkin. O'ylamay bosilgan tikanning jabri odamni el aro izza qiladi, xuddi navbatdagi lahamiz qahramonlari singari. İnsonda tashlayotgan har bir qadamiga avvalo inson sifatida o'zi baho berish qolaversa, uning oqibatlarini anglash imkoniyati bor. Afsuski, bu aqlni hamma ham birday ishlatmas ekanda. Namanganlik mana bu erkakning muqaddam o'ylamay tashlagan qadami sabab bugun uning yuz yer bilan yuzlashay deb turibdi. Nega deysizmi? Bundan bir necha oy avval u farg'onalik ayol bilan ayshu ishratga beriladi. Ishqiy bu sarguzashtlarning video tasvirlari esa qaysidir yo'llar bilan boshqa bir qizning telefoni xotirasiga muhrlanadi. Lekin shuni aniqki, bu o'rinda ayol ariza muallifining shaxsi qadr-qimmatini yer bilan yakson qiluvchi videolar ortidan mumay daromadni ko'zlagan. Ko'zlarni ko'r qilgan his-tuyg'ular izmida qilingan behayo ishning tovoni esa 5000 AQSh dollariga baholanadi. Demakki, murojaat egasi ana shu pullarni gumonlanuvchiga u aytgan muddatlarda yetkazib bermasa, fahsh ishlari tasvirlangan videoni ijtimoiy tarmoqlarga joylab, shoring qurg'ur erkakni sharmanda qilish bilan qo'rqitadi. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga yuqoridagi holat yuzasidan qonun ustuvorligini ta'minlash so'rab qilingan murojaat asosida boshqarmaning tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda Farg'ona shahridagi xonadonlarning birida qing'ir savdoga chek qo'yilgan. Ma'lum bo'lishicha, insoniylik qiyofasini yo'qotgan ikki nafar bu nozik jins vakillarining biri 2003 yilda Oltariq tumanida, ikkinchisi esa 1992 yilda Quva tumanida tug'ilgan. Talab qilingan pullarning 1000 dollari oldindan olinish kerak bo'lgan qizlarning yaramas savdosi kasotga uchradi. Navbatdagi holat ssenariysi ham xuddi avvalgi ishqiy detektiv qissanikiga o'xshash. Xullas, Quvasoy shahrida tug'ilgan fuqaro Muqaddam Bag'dod tumanida istiqomat qiluvchi ayol bilan ishqiy munosabatda bo'lgan. Uning Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga yozilgan arizasida aytilishicha, mashuqasining oshiqlik roli ortida aslida moddiyat istagi bo'lgan. Sobiq mashuqa murojaat egasining behayo suratlarini qo'lga kiritgach, ushbu suratlarni uning oilasiga ko'rsatish bilan qo'rqitib, undan avvaliga 23 million so'm pul oladi. Xamirdan qil sug'urgandek ishi oson bitgan shantajchi ayolning ishtahasi ochilib ketadi va ikkinchi marta sobiq oshig'ining kissasiga ko'z olaytiradi. Bu gal oz emas, ko'p emas, naqd 10000 AQSh dollari. Ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda gumonlanuvchi talab qilingan pullarning 30 million so'mini Quvasoy shahrida olgan vaqtda ushlangan. Ayni vaqtda har ikki holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Bugun Maftuna Mamasidikova va Umidjon Rahimov, Farg'ona.